يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، مختصر منهاج القاصدين كتاب دارس دوام الترمس. مؤلف رحمه الله مسلمان مسلمان استقيم مي عقل رنز كرقل شدام يتفيت ذكي ومنها عيادة مرضاهم. مسلمان مسلمان استقيم عقل رنز كسل لرن برب كرش زيارة خلش. ومن آداب العائد أن يضع يده على المريض كسل نبرب كرجان نكين كسل كروشة رأي خلش كريب وجان عضب لربار شو لردم برينس أن يضع يده على المريض قلنا كسلنا قل جا يك باش جا مثلا قوي بترب يسأله كيف هو عندي سزدب حالتنا مثلا حالته حق ده سرعش ويخفف الجلوس تيبت دمك برينس عضب كسلنا حالات حق ده سرعش ويخفف الجلوس تيجانا إلى جبارك عالده ده كم راح وترش إن بيام حالته خرالة ده قاهدة uzoq vaqt o'zi qolib ketganligi uchun ko'proq o'tirishni xohlashi mumkin. Lekin gohida og'riq kuchliligidan masalan oldida biroq o'tirishni xohlamasligi mumkin. Bu holatga qaraladi, lekin umuman xafiful julus aslida borgan kishi ko'p o'tirmay, ko'rib, hol-ahvol so'rab, tezroq qaytgani yaxshi deyapti. Va yuzhiru riqqata deyapti. Unga rahm kelganini izhor qilib, va yad'u lahu bil afiya. Alloh subhanahu taolo afiyat, sog'lik berishini سورب حق يدعو أقلشه ويغض البصر عن عورات المكان شو جاي داقي عورات لار يعني عيب لاردان إلى جبارشه كوز نتيجة ديابت إن كسل كورجان بارجان جاي دا أرخل مثلا كوز تشمكن وشان إلى جبارشه يقى بيقى مثلا قرمستان وهدا مثلا كسل يتكن جاي عين إشكار خانة دبولشمكن doim mehmonlar kutib oladigan xonada bo'lmasligi mumkin, ichkari xonada bo'lishi mumkin. Ichkari xonada odatda mehmon kutadigan joy emas. Endi u o'rnidan turolmay qolganligi uchun o'sha yerga kirib, masalan, ko'rishga to'g'ri kelsa, hokazo. Ya'ni iloj boricha o'sha makondagi kasal ko'rishga borgan joyingizdagi u baybi nuqson bo'lsa, iloj boricha ko'rmaslikka olib, mabodo uy yig'ishtirilmagan bo'lsa, beqarab boshingizni chayqab, shunaqa ham bo'ladi degandek qilib, iloj boricha nima deyapti? يغض البصر عن عورات المكان يبت. ويستحب للمريض أن يفعل ما أخرجه مسلم في أفراده. عند كسر أوزة يستحب للمريض يبت. كسر أوزة شيء ما مسلم حديث صحيح لاردك جان ذكرنا عيش مستحب يبت. عثمان بن أبي العاص رضي الله عنه أنه شكى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعا يجده في جسده منذ أسلم. إسلام كي جان من بره تنام دبرش أورخ زمان. بشكاية قلده. عثمان بن أبي العاص رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تدلك ضع يدك على الذي تألم من جسدك وقل بسم الله ثلاثا وقل سبع مرات أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. رسول الله صلى الله عليه وسلم تدلك تناينا أوريك جاية قلين قوين ده وش مرتا بسم الله دب بسم الله بسم الله بسم الله دب كي يتمرتا أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر بالتمرت عيد كندلر أنا وهم كسلنا بزوجة دعاء قلديا دعاء لردا أول يكن جاي يقول نقيب بتمرت بسم الله دب أنا شو دعاء يتمرت أقش وكسلنا بزوجة عيد عطف لردا وجملة آداب المريض عند كسلنا بزوجة تعلق لي عطف لنا إن مهم لرجع تخت بتدش لردا بر حسن الصبري سانشرا اللي صبر قلبلش chiroyli sabr qila bilish, ya'ni o'sha kasallik ham inson bir dardga chalinsa, Alloh subhanahu taolo bir kasallik bersa, nima gunohimga berdi, boshqa deb ketmaslik kerak bo'lmasdi. Doim gunoh uchun berish shart emas, gohida o'sha kasallik kimdir gunohiga kafforat bo'lish uchun, xo'p, gohida gunohga kafforat bo'lish uchun bo'ladi. Gohida aytganimizdek, biron bir gunoh qilganligi uchun jazo sifatida bo'lishi mumkin, gohida gunohlarga kafforat bo'lishi mumkin. Va hokazo. Gohida maqomini alan qilish uchun bo'lishi mumkin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga boshqa oddiy mu'minlarga beriladigan og'riq ikki barobar bo'lardilar. Og'riq ikki barobar ko'p bo'lardilar. Lekin bularning hammasi gunohi kechirilgan zot gunohlarini kechirish emas, maqomlarini
alan qilish uchun gohida alloh taolo berishi mumkin. Xullas, chiroyli sabr qilishga harakat qilish kerak. Va qillati shikva va tadajjur deb iloji boricha shikoyat qilmasin. Qillati tadajjur nima? Shikva. Tadajjur degani uf deb masalan shu narsadan siqilib ketgani, kasallikdan boshqadan to'shakda masalan qanchadan beri yotganligiga ya'ni sabrsizligini iloji boricha izhor qilmasdan kelgan odamlarga shikoyat qilmasdan deb bo'lyaptimi deb bo'lyapti. Iloji boricha bu narsa o'z bilan Allohni shikoyatini faqat Allohga qilsin. Innama ashku bathi va huzni ila Alloh dedilar. Yaqub alayhissalom faqat Allohga shikoyat qilaman dedi. G'am qayg'ularini Imom Ahmad rahimahullohga o'sha kasallik paytida shunchaki og'riqni kuchidan ingragan paytlarida ingrashlik o'sha sabrga zid deganlarida qaytib ingramagan ekanlar. Hatto og'riq qanchalik kuchli bo'lmasin ingramay o'tgan ekanlar dedi. Wal faz'u ila ad-du'a, keyin duo qilish. Duo qilish ham va tavakkul ala Alloh subhanahu va taolo va Alloh subhanahu va taologa tavakkul qilish. Mana bu ham muhim odoblardan. Ya'ni ko'pincha kasal bo'lgan kishi birinchi bo'lib xayoli nimaga ketadi? Moddiy sabablarga ketadi. Eng yaxshi doktor qani qara izlab topib keldi. Eng qimmat shifoxona qayta shaqa borishdi. Hindistonmi, boshqami? Hujjalarga boraman dedi, o'qilaman dedi. Butun bir moddiy sabablarni qo'llaydi, lekin asosan duo, Allohga yolvorib so'rash, tavakkul qilish va hokazo bu narsa gohida bo'lmay qoladi. Va uni kerak bo'lsa ochiq ham gohida ba'zilar izhor qilib qo'yadi. Kuchli deb bilgan tabiblarni chaqirtirib aytganingizni beraman, nima qilib bo'lsa ham saqlab qoling, o'qiling, bo'qiling deb yo gohida kasalni o'zi, gohida kasalni yaqinlari otamizni bir narsa qilib bo'lsa ham saqlab qoling. U uni qo'lida emas, u sabab xolos. Saqlab qoluvchi zot Alloh, shifo beruvchi zot Alloh hasana. Shuning uchun doim umidni Allohga bog'lab, Allohni o'ziga tavakkul qilib, duo qilish bu ham bitta katta nima? Sabablarni bittasi. Keyin aytganimizdek, faqat hissiy sabablarni qilavermasdan duo, tavakkul, bu yoqda masalan o'ziga o'zi dam solish, mana bu duolarni qilish. Imom Ibn Qayyim rahimahulloh Makkada bo'lganimda shu darajada og'riqni kuchliligidan biron bir tabib yoki boshqa aytdi, masalan g'arib bir o'lkada boshqada bo'lgan holatda aytib, shu zamzamni olib duo qilib ichardim, Fotiha surasini bir necha marta o'qib ichardim degan. Biron bir og'riq qolmasdi deydi. O'sha narsani bir qancha marta tajribadan o'tkazganman deydi. Demak, zamzam ichib duo qilish, sadaqa qilish bu ham kasalni masalan Alloh taolo shifo berishiga bir sabab bo'ladigan ishlardan. Mana bu ishlarni ham qilish kerak. Mana bu sabab bilan bu ham bir sabab, xuddi tabibni olib kelib, ko'rinish, tabibga ko'rinish, dorilarni iste'mol qilish bitta sabab bo'lsa, kasallikdan tuzalib ketish sabablardan, yana ma'naviy sabablardan biri aytganimizdek istig'fora aytish, Allohga duo qilish, dam solish va hokazo. Bular ham sabablardan biri. Aminha an yushayya janaizahum wa yazura quburahum deyapti. Yana musulmon musulmon ustidagi haqlardan biri janozasiga, janoza marosimlariga ishtirok etish, qabrlarni ziyorat qilish. Wal maqsudu min at-tashyi'i qada'u haqqi al-muslimin wal i'tibar deyapti. Janoza marosimiga qatnashishdan asosiy maqsad musulmonlar haqqini ado etib, chunki musulmonning musulmon ustidagi haqlaridan biri o'lganda uni nima qilish, janozasiga hozir bo'lish. Bul i'tibar deyapti va ibrat olish eng asosiy nima maqsadlardan bittasi. Musulmonning haqqini o'tash bo'lsa, endi musulmon birodarga foyda manfaati, musulmon birodarning manfaati, vafot etgan musulmon birodarning manfaati, va i'tibar bu endi janozaga borgan, dafn marosimiga qatnashgan musulmonni foydasi esa i'tibor bu ibrat olishi. Qol al-a'mash, a'mash aytgan ekanlarki, kunna nahturul janaiz fala nadri man nu'azzi lihuzni al-qawm kullihim deyapti. Qohida janozaga borardik, kimga ta'ziya izhor qilishimizni bilmay qolardik, butun kelgan qavmni hammasini g'amgin xafa ko'rganimizdan deydi. Mayit egasi kim u? Ta'ziya bildirishga kelganlar kim? Ajrata olmasdik. Qohida narsa o'sha janozada ham nimaligi ko'rmaydi ba'zilari. Kulishib, ko'rishgan va hokazo, ya'ni gaplashib to dafn qilinguncha odatdagidek gohida mana bu holatni ko'rmaysiz, ibrat olish degan narsa yo'q, hokazo. Al maqsud min ziyoratil qabr, demak qabrni ziyorat qilishdan asosiy maqsad esa duo va i'tibor va tarqiqul qalb deyapti. Duo qilish. Ya'ni mayitni haqqiga duo qilish. Ya'ni janozasini o'qib bo'lgandan keyin to dafn qilinguncha
qatnashish bu afzal va shu qabrni ziyorat qilib borishdan asosiy maqsad mayit haqiga duo qilish va e'tibor ziyorat qiluvchining o'z ibrat olishi va tarqiqul qalb va qalbni yumshatish deyapti. Qalbni yumshatish bu endi hadisda ochiq aytilgan zurul qubur fa innaha tuzakkirukumul oxira. Qabrlarni ziyorat qilib turinglar, zero qabrlar sizlarga oxiratni eslatadi deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Yani bir kun mas bir kun va o'sha bir qarish yerga inson kirishi onasini qornidan qanday yap yalang'och tug'ilgan bo'lsa, dunyodan xuddi shunday yap yalang'och chiqadi. Bu ikkita vaqtni orasida qilgan ishlarni hammasiga javob beradi. Topgan narsasi haloldanmi, haromdanmi, hammasini tashlab ketadi. Hammasini tashlab ketadi. Ba'zi uni huzur halovatini keyingilar ko'radi. Rasullarga qoladi, boshqaga qoladi, yiqqan narsasi javobini esa o'zi beradi. Javobini o'zi beradi. Demak, bir kunmas bir kun shetga kelishini, bir qarichalikka kelishini inson o'ylaydigan bo'lsa, o'sha ibrat oladigan bo'lsa, katta manfaat bilan chiqadi. Amin adabi tashyi'il janaiz al-mashyu wa luzum al-khushu' wa tark al-hadith wa mulahazat al-mayyit wa tafakkur fil mawt wa al-isti'dad lahu. Endi shu janozaga ergashib borgan kishi rioya qilish kerak bo'lgan odoblardan yurib borish deyapti. Ya'ni ulovga minmasdan janoza o'qilgandan keyin masalan qabristongacha dafn qilishga borganda yurib borish sunnat deyapti. Albatta, endi bu imkon bo'lsa, gohida juda ham uzoq joy bo'lsa, qabriston juda uzoqda bo'lsa, yurib borish imkoni bo'lmaydi. Albatta, ulovga minishda muammo yo'q yoki markabga minishda muammo yo'q. Yoki yaqin bo'lsa ham, lekin borayotgan kishi masalan yurishga qodir bo'lmasa, keksa kishi bo'lganligi uchun qiynaladigan bo'lsa, albatta ulovga minsa sunnatga xilof emas. Demak, asl yaqin bo'lsa, iloji bo'lsa yurib borishligi. Luzumul xushu' deyapti. Doim inson o'zini xokisor tutishi va tarkul hadis, gaplashmaslik iloji bo'lsa, dunyo gaplari bilan gaplashmaslik va mulohazatul mayyit, mayyit haqida fikr yuritish. O'lgan odam haqida fikr yuritsangiz, o'sha ham o'laman deb o'ylamagan. O'lim to'satdan keladi. Hammamizda pasportimizda tug'ilgan kunimiz bor, falon paytda o'ladi degan joyi yo'q. Falon ustoda falon paytda o'ladi. Tug'ilganimiz bor hammamizda, lekin o'sha ham masalan nimalarnidir umid qilgan, ertalab turganda u ishni qilaman, bu ishni qilaman degan Alloh ajalini belgilab qo'ygan ekan. Ajali kelgan paytda masalan peshinga yetmay vafot etgan bo'lishi mumkin. Xullas, shu mayit haqida tafakkur qilishingiz, mulohaza qilishingiz deyapti mayit holatini. Gohida ba'zilar bor, endi mana nikohi o'qilib, hali to'yi bo'lmasdan masalan vafot etayotganlar bor. Ba'zilar esa aksincha yillab to'shakda yotib keksaygan bo'ladi, lekin hali joni Alloh subhanahu taolo masalan ajalini hali bitmagan bo'lsa, haligacha yashayotgan bo'lishi mumkin. Va hokazo masalan, uzoq muddatga cho'zilishi mumkin. Va tafakkur fil mavt, xullas o'sha o'lim haqida tafakkur qilib va isti'dod lahu, shu o'limga hozirlik ko'rish haqida tafakkur qilsin. Ya'ni janozaga borgan odam ko'proq mana shular haqida tafakkur qilsin deyapti. Keyin muallif rahimahulloh umumiy musulmonlarni haqlari haqida gapirib, endi nimaga o'tadi? Musulmonlarni orasidagi xos bir kishilar, ya'ni qo'ni-qo'shni, qarindosh, ayni insonning o'ziga eng yaqin bo'lgan farzandlari va hokazo shunga oid haqlarni ham alohida bayon qilib aytadiki, va amma huququl jar fa'lam anna al-jawara yaqtadi haqqan wara'a ma taqtadihi ukhuwatul islam deyapti. Endi qo'shnichilik haqiga kelsak, bilinki, qo'shnichilik islom birodarligi taqozo qilgan haqlardan tashqari haqni taqozo qiladi. Ya'ni fa yastahiqqu ma yastahiqquhu kullu muslim maziyada deyapti. Qo'shni har bir musulmon haqli bo'lgan narsaga haqli bo'ladi va undan ziyoda yana qo'shimcha haqlari bor deyapti. Har bir musulmonga rioya qilish kerak bo'lgan haqlar qo'shnida ham aynan rioya qilinish kerak. U ham bir musulmon qo'shningiz, bu modam ki musulmon qo'shningiz bo'lsa va uni qo'shni bo'lganligi uchun uning ortiqcha yana haqlari bor deb keyin bu haqdagi hadisni keltirgan. Endi bu hadisni ba'zi ulamolar zaif deyishadi. Hadis keltirilgan hadis zaif. Endi qo'shnichilik haqida boshqa sahih hadislar ham ko'p endi. Ammo bu yerda keltirilgan hadis hozir al-jiron salasa hadisda qo'shnilar 3 xil bo'ladi deyilyapti. Jarun lahu haqqun wahid. Ba'zi qo'shnilarning bitta haqqi bor. Va huwa adna al-jirani haqqo. Haqqi eng oz bo'lgani shu. Kamida bitta haqqi bo'ladi. Va jarun lahu haqqan. Ba'zi qo'shnilarning ikkita haqqi bor. Va jarun lahu salasatu huquq. Ba'zi qo'shnilarning esa 3 ta haqqi bor. فالجار الذي له ثلاثة حقوق وش تحق باربو جان قوش نبو كم الجار المسلم ذو الرحيم ديبت قارنداش بو جان مسلمان قوشنا له حق الجوار ون قوشنا شلك حق بار وحق الإسلام إسلام حق بار وندا وحق الرحيم وقارنداش لك حق بار وأما الذي له حقان إن إكتا حق باربو جان
qo'shni faljarul muslim deyapti, musulmon qo'shni. Lahu haqqul islam, haqqul jivar, uni islom haqqi va qo'shnichilik haqqi bor. Va amma allazi lahu haqqun wahid, bitta haqqi bor bo'lgan qo'shni esa faljarul mushrik, mushrik qo'shni, kofir qo'shni. Uni hech bo'lmasa o'sha qo'shnichilik haqqi bor. Deyilyapti. Hadisni imom Bazzor rivoyat qilgan, ya'ni iroqiy ba'zi raviylarni, sanatdagi ba'zi raviylarni zaif degan ekan. Lekin ma'no jihatdan to'g'ri baribir. Ya'ni ma'no jihatidan oddiy qo'shni bilan qarindosh bo'lgan qo'shni bo'lsa, albatta haqqi va qarindoshchilik haqqi ham bo'ladi. Ya'ni qo'shnichilik haqqidan tashqari, uni qarindoshchilik haqqi albatta ziyoda haqqi bo'ladi. Xuddi qo'shningizni o'zini oddiy boshqa bir qo'shni bo'lmagan musulmonlardan ortiqcha haqqi bo'lganidek, qo'shnilarning orasida ham qarindosh bo'lganlari qarindoshchilik haqqi bor. Ya'ni ma'no jihatdan bu to'g'ri. وَاعْلَمْ أَنَّهُ لَيْسَ حَقُّ الْجِبَارِ كَفُّ الْأَذَى فَقَطْ. Endi muallif rahimahulloh qisqacha qo'shnichilik haqqini bayon qiladi. Shu 5-6 satrda taqriban 18 ta haqq zikr qilibdi. Qisqa-qisqa sanab ketgan xolos endi. Bu endi alohida mavzu, endi qo'shnichilik haqqi haqida gapiraman desangiz bu alohida mavzu. Yoki umuman bu yoqda keladi qarindosh urug' haqlari. Yam alohida mavzu, lekin shu kitobdagi bilan cheklanamiz. Aytayaptiki, laysa haqqul jivar kaful adza faqat. Qo'shnichilik haqqi kishi unga azor berishdan o'zini tiyishmas. Shuni o'zimas demoqchi. Ya'ni ba'zilar bo'ldi, qo'shniga zararim tegmayaptimi? Qo'shniga azor bermayapmanmi? Men uni haqqini ado qilyapman deb o'ylaydi. Shuni aytayaptiki, laysa haqqul jivar kaful adza faqat. Unga azor bermasligingizni o'zi bilan bo'ldi, haqqni ado qilgan bo'lmaysiz. Bu bitta haqq. Demak, undan nima tushunardi? Birinchi haqq azor bermaslik. Qo'shni qo'shnisiga azor bermaslik, ziyoni tegmasligi. Bu birinchi haq. Bal ihtimalul adza va rifq deyapti. Mana bu ikkinchi haq, undan bo'ladigan azorga nima? Inson sabr qilish, chidash. Gohida siz azor bermasligingiz mumkin, buni hamma ham qilishi mumkin. Lekin u tarafdan azor kelsa, uncha odam sabr qila olmaydi endi. Nima deydi? Men azor bermasligim kerak ekanda, uni kelganda indamay turishim kerak ekanmi deydi. Ya'ni shayton bu yoqdan tezlaydi, shu bilan janjal boshlanadi, qo'shnichilik bir-biriga hokazo. Gohida undan keladigan azorga nima qilish? Sabr qila bilish. Ibtidaul xayr deyapti. Uchinchisi, birinchi bo'lib siz yaxshilik qilishingiz qo'shningizga, masalan, qanaqa yaxshilikni qanaqa turib bo'lmasin, nimadir chiqarish bo'lsin yoki qarash borish bo'lsin ishlarida va hokazo. Va an yabda ajarahu bisalam. To'rtinchisi, qo'shnisiga birinchi bo'lib salom berish. Beshinchisi, va la yutilu ma'ahu kalam. Ko'p gaplashib qolib ketmaslik deyapti. Endi shuni qo'shniga bo'lgan yaxshilik deb bilyapti. Vaqtini o'g'irlash bo'ladi bu deb bilyapti. Gohida qo'shnisi ham bekorchi, o'zi ham bekorchi bo'ladi. Undan nima bo'lganda ham la yutilu ma'ahu kalam deyapti. Endi gap qancha cho'zilsa, odatda johillar, boshqalar keyin bir-biri bilan chiqisholmay qoladi, boshqa qiladi. Yaxshi ko'rishib, kulishib o'tirgan bo'lsa, keyin bir-biri bilan arazlashib turib ketgan bo'ladi. Majlisda oxirida qancha gap ko'paysa, shuncha kelishmovchilik chiqish nima ehtimoli ko'proq bo'ladi. Shuning bo'lsa kerak, la yutilu ma'hul kalam deb. 6-chi haq ya'uduhu fil marad. Kasal bo'lsa chiqib ko'rish, va yu'azzihi fil musiba. Boshqa musibat tushganda ta'ziya bildirish. 8-chi haq yuhanni'uhu fil farah. Xursandchilikda tabriklash, farzandlik bo'lsa, masalan, nevralik bo'lsa, va hokazo, kelin olsa, qiz chiqarsa, masalan, tabriklab qo'yish. Va yasfa an zillatihi. Bir xato sodir bo'lsa kechvorish, 9-chi haq deyapti. Va la yattali ila darihi. 10-chisi uyiga mo'ralab qaramaslik. Dek glazokdan qarab turib, kim kelyapti, kim ketyapti, nima qilyapti. Tomning tepasidan ba'zilar devordan dek qarab, oylasa, qo'shnisini hovlisi nima qilyapti, nima qo'yyapti. Alloh saqlasa, mana bu nafaqat oddiy bir musulmonga nisbatan bu narsani qilish harom. Endi qo'shniga yana ham gunohi og'irroq bo'ladi. Hovlisiga mo'ralab qarash, u nomahramlar bo'ladi, boshqasi. Va la yudayiquhu fi wad'i al-khashabi ala jidarihi deyapti. Ya'ni yog'och devorga yog'och qo'yish masalasida qo'shnisini ranjitmasin. Buni qanday tushunsa bo'ladi? Ya'ni mabodo sizni devoringizga qo'yaman desa, izn bering. Ranjitmay, yo'q, qo'ymaysan demang. Ya'ni bu bundan maqsad endi oldin masalan siz o'rtada qo'shnichilik, o'rtada masalan devor ko'targan bo'lsangiz,
u nimadir masalan o'zini yeri tarafida bir xona qo'shmoqchi bo'lsa-da, sizni shiftingizga masalan o'zining yog'ochini qo'ymoqchi bo'lsa, devoringizga masalan o'zining yog'ochini qo'ymoqchi bo'lsa, shuni nima qilmasin, qo'ymaysan deb inkor qilmasin, modomiki zarar bo'lmasa, sizni devoringizga uni qo'ygan yog'ochini hech qanday zarari bo'lmasa, man qilmaslik kerak, qo'shnichilik haqlaridan biri shu narsaga imkon berishi deyapti. Yoki aksincha tushunish ham mumkin, la yudayiqu fi wad' al-khashabi ala jidarihi deb turib, men yog'ochimni uni devorga qo'yaman deb o'zingiz qo'yishga kelgan masalada shuni ranjishini bilsangiz, indamay qo'ya qoling, shuni devordan foydalanmay qo'ya qoling. Agar siz yog'och qo'yishingiz bilan uni ranjishini bilsangiz, xohlamasligini bilsangiz, o'zingizga kelganda shu ishni qilmay qo'yavering, lekin u sizniki qo'yaman desa zarar bo'lmasa ruxsat bering, imkon bering deb tushunsa ham bo'ladi. 12-si va la fi sabil ma'i fi mizabihi deyapti. ولا في صب الماء في ميزابه يعني ترنوغا يعني öz tomini suvni yollab qo'ymaslik. O'zining tomidan tushayotgan suvlarni bu qo'shni tarafga o'tkazib yormaslik deyapdi. Keyin ولا في طرح التراب في فنائه deyapdi. Hovlini supurib-supurib to'plangan narsani sekin qo'shnisiga surib qo'yaversa, masalan, qo'shnisining hovlisiga yoki boshqasiga tashamasin deyapdi. Va hokazo. ولا يتبعه النظر فيما يحمله الى داره 14-chi haq xolisga olib kirib ketayotgan narsasiga bo'layib qaramasin, masalan nimalar olib kirib ketyapti, necha kilo go'sht olib kirib ketdi bu safar, qarab turib masalan nimalar olib kirib ketdi sanab, falon narsa olib kirib ketdi deb masalan nima olib kirib ketyapti, nima qilyapti, u narsaga tikilib qaramasin. Va yastur ma yankashifu min awratihi deyapti, biron bir aybi ochilib qolsa bekitishga harakat qilsin, uni yoyishga, odamlarga e'lon qilishga haris bo'lmasdan. Yuqoridagi darslarda o'tdik, u ko'pincha aybi nuqsoni musulmon birodaridagi yoki qo'shnisidagi kimni bo'lishidan qat'iy nazar, ayblarni oshkor qilishga haris bo'lish bu ichidagi o'sha hiqdu hasaddan darak beradi. Birovni o'sha birovga nisbatan hasad, hiqdgina adovati bo'lgan odamgina iloji bo'lsa shuni aybini topsa-yu e'lon qilsa. ولا يتسمى عليه كلامه شو 16-chi haq uni gapini tinglashga urinmasin. Kamizdek eshitib turib nima deyapti, nima qo'yapti, gapni o'rlamasin. Xullas u yashinacha va yaguddu tarfahu an haramihi deyapti. O'sha mahramlaridan ko'zini tiysin. 18-chi va yulahizu hawaij ahlihi daghab. Qo'shnisi yo'qligida ahli oilasidan xabar olib tursin. Kamchiligidan boshqasidan xabar olib turishlik mana bu qo'shnichilik haqlaridan deyapti. Keyin muallif rahimahulloh aytibdiki, bayon huquqil aqorib ar-rahim, endi qarindoshchilik haqlarini bayon qilishga kirishadi. Aytadilarki, amma huquqil aqorib ar-rahim, ammo qarindoshchilik haqlariga kelsak, va fil hadis as-sahih min riwayati Aisha. Oisha radhiyallohu anha rivoyat qilgan sahih hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, ar-rahimu muallaqatun bil arshi taqul. Man wasalani wasalahu Alloh va man qata'ani qata'ahu Alloh. Imom Buxoriy va Muslim rivoyati. Rahim, ya'ni qarindoshlik arshga osilgan holatda kim meni bog'lasa, Alloh ham uni bog'lasin. Kim meni ussa, Alloh ham uni ussin deb turadi degan. Demak, ar-rahim ya'ni silai rahim, qarindoshlik arshga osilgan holatda kim meni bog'lasa, Alloh uni bog'lasin. Kim meni ussa, Alloh ham uni ussin deb turadi deyilgan. Demak, silai rahim qilish fazilati bayon qilinyapti hadisda va uni silai rahimni uzgan kishini yomon oqibati. Demak, silai rahimni doim silai rahim qilib turgan kishi nima deyilyapti? Kim meni bog'lasa, Alloh ham uni bog'lasin. Doim Alloh bilan go'yoki bog'lanishda bo'lib turgan bo'ladi. Silai rahimni tiklagan odam, doim silai rahim qilib turgan odam Alloh bilan bog'lanib turgan odam go'yoki. Va men qata'ani qata'alloh. Kim endi meni ussa, Alloh uni ussin deyapti. Ya'ni silai rahimni uzgan, mutlaqo uni holidan xabar olmagan, silai rahimni uzgan kishi yoki Alloh bilan bo'lgan aloqasini uzgan dey. Va fi hadisin akhara min afrod al-Bukhari, Imom Buxoriy rivoyat qilgan boshqa bir hadisda, afrod al-Bukhari deganda ko'proq Buxoriy rahimahulloh o'zi rivoyat qilgan, Muslimda kelmagan bo'lsa afrod deydi. Ya'ni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan bo'lsa muttafaqun alayh. Afrod al-Bukhari yoki afrod Muslim desa, ya Imom Muslimni o'zining sahihlarida yoki Imom Buxoriyning o'zining sahihlarida kelsa afrod deydi. Shu ma'noda bittagi fard Imom Buxoriy rivoyat qilgan fard g'alib hadis mustalahdagi g'alib emas. Maqsad Imom Muslim rivoyat qilmagan, lekin Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadis.
رسول الله صلى الله عليه وسلم يتكلم ليس الواصل بالمكافئ ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها. رسول الله صلى الله عليه وسلم يتكلم سلاي رحم كلوچه بو مكافات لوچه إماس ديات بلكي قارنداش چلك üzüp koyulganda onu bağlayan kişi hakiki silah rahim kılıçıdır dediler. Yani karındaşçılık üzüp koyulsa hem ikinci taraf bağlı kildi kılmasa hem bağlı diyen kişi bu hakiki silah rahim kılıçı. Leysel vasılı bil mukafi diyen silah rahim kılıçı bu mukafatla uçmaz. Yani falancı bizi tuyu kildi bizden baramız. Biz çakırgen de kildi bizden baramız. Deyip ki gene üçün bağlayan kişi cevap kılıp. İşte Sıla rahim kılıçı bu mükafatla uçmaz. Yani o geldi bizden mükafat tarzı bizden baramız. Deyip kese baramız. Degen kişi bu sıla rahim kılıçken adam mas bu. Bu hakiki sıla rahim kılıçken kişi o kemeseye mi siz barışıyız? Yani o kesin kemesin o alakanı uzayken biz yem siz tıkılaşka hareket kısayız. Hakiki sıla rahim kılıçken kişi bana şu olaydı. Yani, kigeni üçün barayken bu seyiz. O alakanı tıkılayken üçün siz alakanı tıkılayken bu seyiz. Bu endi odatda har qanday odamgarchilik ham shuni taqozo qiladi. Ya'ni kofir ham bu ishni qilishi mumkin. Yaxshilik qilgan odamga yaxshilikni qaytarish bobida. Lekin haqiqiy sizlarga rahm qilayotgan odam qachon ko'rinadi? U aloqani uzsa ham siz aloqani tiklash harakat qilsangiz, mana bu haqiqiy sizlarga rahm qilayotgan kishi bo'ladi. Va fi hadisin akhara min afrodi muslim anna rajulan qala ya rasululloh. Boshqa bir hadisda bu faqat Imom Muslimda kelgan hadis. أن رجلا قال يعني بركش يا رسول الله إن لي قرابة أصلهم يقطعوني وأحسن إليهم ويسيئون إلي وأحلم عنهم ويجهلون علي فقال لئن كنت كما قلت فكأنما تسفهم المل ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك بركش يا الله ني رسول من قرندش لارم بار من أولارك سيرحم قلمانو أولار إسمين دن أنا أزشاد أمين aloqani tiklashga harakat qilaman ular uzishadi deyapti men ularga yaxshilik qilaman ular esa menga yomonlik qilishadi men ularga doim halimlik qilaman ular esa menga johillik qilishadi deganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki agar sen o'zing aytgandek bo'lsang ularga qaynoq kul yedirgandek bo'lasan qaynab turgan kulni yedirgandek bo'lasan modomiki sen shunday davom etar ekansan allohdan ularga qarshi yordam sendan uzilmaydi dedilar shu tarzda davom etaveradigan bo'lsang ularga qarshi Allohdan bo'lgan yordam sendan uzilmaydi deganlar. Ul ma'na endi hadisda ma'nosi deyapti muallif annaka mansurun alayhim. Ya'ni siz baribir g'olibsiz go'yoki nusrat berilgan Alloh tarafdan sizga nusrat berilgan bo'ladi. Qodin qata ihtijajuhum alayhi bihaqqi al-qaraba. Va qodin qata ihtijajuhum alayhi bihaqqi al-qaraba. Ya'ni ularni qarindoshchilik da'volari go'yoki inqito degani qarindoshchilik haqqini hujjat qilib keltirishligi bu ma'nosi bo'lmay qoladi. Ya'ni oramizda qarindoshchilik haqqi bor-ku yoki boshqa degan narsa endi ular qarindoshchilik haqqini ado qilmayotgan bo'ladi. Bu uzishga harakat qilyapti. Bu ulashga sizlar rahm qilish harakat qilsa ham ular uzishga harakat qilyapti. Men ularga yaxshilik qilaman, ular menga doim yomonlik qiladi. ularda biron bir hujjat qolmaydi deyapti ya'ni uzr qolmaydi kama yanqati'u kalamu man saffa al-mal yoki suffa al-mal va huwa ramadu al-har issiq kul og'ziga solib qo'yilgan kishi qanday gapdan to'xtasa xuddi ularda ham hujjat qolmaydi seni ziyoningga qarshi hujjating qolmaydi bu ishing bilan sen allohni oldida go'yoki o'zingni oqlagan bo'lasan mansurun alayhim يعني سين فايدينجي بولاد بو كويك ولا انزرار سين فايدينجي بولاد بو إشين والحديث في ذلك كثيرا مشهورا في صلة الرحمة في حقوق الوالدين وفي تأكيد حق الأم ديبت وحق تاقي حديث لرجودة هم كوب سلا رحمة حق ذكي جان أطانا جا أطانا حق لارنا بايان قلش حق ذا عين خسا وانا حق نتاك تلبكي جان حديث لرجودة هم كوب ديبت وب سلا رحم دي جان ده عذر سلا رحم واجبنا يكي مستحبنا حكمنا Sıla-i Rahim kılış vacib bugün kişiler var. Sıla-i Rahim kılış müstahap bugün kişiler var. Kimler bilen Sıla-i Rahim kılış vacib? Onlar bilen Sıla-i Rahim mesela kımaslık haram hesaplanadı. Yok ki günah hıgen buladı insan Sıla-i Rahim kımaslık bilen. Ulamalar ihtilaf kılışken bazı ulamalar
har qanday qarindosh desa, ba'zi ulamolar meros oladigan qarindoshlar degan. Bu ham zaif gap. Ya'ni meros olsagina sizga rahm qilish vojib bo'lmasa yo'q desa. Masalan, insonning otasi bor bo'lsa, farzandlari bor bo'lsa, aka-ukasi meros olmaydi. Opa-singillari meros olmaydi. Bu degani aka-uka bilan ham opa-singil bilan ham sizga rahm qilmasa bo'laveradi degan vojib emas degan gap chiqadi. Shuning uchun eng to'g'rirog'i sizlarga rahm qilish vojib bo'lgan qarindoshlar nasabdan bo'lgan mahram kishilar. Chunki mahramlar soni masalan 18 ta. Emikdosh jihatdan yoki bo'lmasa qudandachilik jihatdan mahram bo'lganlar u kirmaydi, lekin nasab jihatdan shu 7 toifa ayol mahram bo'lsa, shularning barchasi bilan sizlarga rahm qilish vojib bo'ladi. Demak, insonni ota-onasi qancha yuqori qarab chiqmasin, bobosi, momosi masalan farzandlari, nevaralari, o'zini demak usullari yoki furu'lari deb aytadi, ya'ni ajdodlari va avlodlari. Mana bu sizlarga rahm bularning haqida vojib. Va mahramga kimlar kiradi? Opa-singillar, xola-ammalar. Xo'p, mahram nasabda mahram bo'lgan, xo'p, mahram erkakka nisbatan faqat ayolga yoki ayolga nisbatan erkakka ishlatiladi. Ya'ni shunda hozir sizlar rahm qilish erkak kishi uchun sizlar rahm qilish vojib bo'lgan erkak kishi yo'qmi? Akasichi, amaksichi? Odatda u mahram deyilmaydi. Lekin sizlar rahm qilish vojibmi desa vojib deymiz. Bu qoidaga tushadimi desa ulamolar tushadi deb aytilaveradi. Chunki ikkita erkak kishi bo'lsa ham birini ayol deb faraz qilinsa, bir-biriga nikohi harom bo'lsa, demak u baribir o'sha mahram bo'lgan yaqin qarindoshi deyiladi. Ya'ni masalan shu tog'a oboda shu tog'ani o'rnida erkak kishi emas, ayol bo'lganda kim bo'lardi? Xola bo'lardi. Xola mahrammi? Mahram, nikohi harom. Xuddi shunday, demak tog'a ham shunga kiradi. Amakimi? Oboda shuni amakisini bilan demak sizlarga rahm qilish vojib deymiz. Nimaga desa, shu amakisini o'rnida ayol kishi deb faraz qilsak kim bo'lardi? U ammasi bo'lardi. Ammasi mahrammi? Demak, amakisi ham o'sha mahram qatoridagi qarindoshi, umuman sizlarga rahm qilish vojib bo'ladi deymiz. Endi amakini qizlari, ammani qizlari, xola tog'adanning qizlari, farzandlari bular bilan sizlarga rahm qilish bu endi mustahab bo'ladi. Chunki nikohi halol ularni. Nikohi halol bo'lsa, demak, ular bilan sizlarga rahm qilish nima deymiz? Mustahab bo'ladi deymiz. Ammo aka-ukani farzandlari ham sizga mahram. Demak, aka-uka, ularning farzandlari, opa-singil, ularning farzandlari ular bilan endi nima qilish? Sizlarga rahm qilish vojib bo'ladi. Sizlar rahm qilish boshqa uzoqroq qarindoshlar bilan aytganimizdek amaki o'g'illari, ammani o'g'illari, xola o'g'illari, bo'lalar masalan va hokazo bular bilan sizlar rahm qilish mustahab bo'ladi. Bunga dalil sifatida ulamolar la yujma'u baynal mar'ati va ammatiha va la baynal mar'ati va xolatiha degan Imom Buxoriy rivoyat qilgan sahih hadisni hujjat qilishgan. Ayol bilan xolasi yoki ayol bilan ammasi va ayol bilan xolasi bitta nikohda jamlanmaydi deganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ya'ni kishi ikkitaga uylanmoqchi bo'lsa, masalan ikkita ayolga uylanmoqchi bo'lsa, bir ayol bilan ammasini yoki ayol bilan xolasini jamlab bo'lmaydi. Yoki oyatda kelgandek ochiq, ikkita opa-singilni ham jamlab bo'lmaydi. Va antajma'u baynal ukhtayn. Nima uchun asosiy sabab nimaga desa, chunki kundoshlarning orasida odatda rashk bo'ladi, adovat bo'ladi. Xo'p, ayol bilan ammasi, ayol bilan xola yoki opa-singilni jamlasa, bu qarindoshlarning orasidagi aloqa uziladi, uzilishiga sabab bo'ladi. Agar jamlasa, rashk sababli aloqa uzilishiga sabab bo'ladi. Endi nima uchun jamla bo'lmaydi deyildi? Demak, ularni bir-bir bilan bo'lgan sizlarga rahm vojibki, o'shanga uzishga olib boradigan narsadan shariat qaytardi deydi. Lekin ayol bilan xolasini qizini jamlasangiz bo'ladimi? Yoki ammasini qizini jamlasangiz bo'ladimi desa bo'ladi deydi. Ya'ni bir ayol bilan o'sha ayolni xolasini qizi yoki o'sha ayolni ammasi emas, ammasini qizi masalan jamlasa bo'laveradi, chunki aslo sizlarga rahm vojib emas. Mabodo bir-biri bilan urushib, rashk qilib bir-biri bilan masalan yuz ko'rmas bo'lib ketsa ham, u sizlarga rahm bilan orasida vojib emas edi. Tushunarlimi? Demak, mana shu hadisni dalil qilib vojib bo'lganlari faqat o'sha mahram bo'lgan, nasabdan mahram bo'lgan va mabodo ikkita erkakni ham birini ayol deb faraz qilsak nikoh harom bo'lgan yoki ikkita ayolni birini erkak deb faraz qilsak bir-biriga nikoh harom bo'ladigan qarindoshlari nasabdan bo'lgan o'sha yaqinlari nima sizlarga rahm qilish ular bilan vojib bo'ladi. Endi sizlarga rahm
qachon sizlar rahm qildi deyiladi, qachon sizlar rahmni uzibdi deyiladi. Sizlar rahm nima ish qilsa sizlar rahm qilgan bo'ladi. Hadislarda aytilmagan, falon ish qilsanglar sizlar rahm qilgan bo'lasizlar, falon ish qilsanglar uzgan bo'lasizlar deb bu endi urfga qaytadi. Urfga qaytadi. Urfda masalan, odatda sizlar rahm bo'lish uchun masalan agar o'sha yaqin bitta joyda, bitta qishloqda masalan yaqin joyda yashab turgan bo'lsa, har zamonda masalan hol-ahvol so'rab borib ziyorat qilib turish, masalan hashar bo'lsa hasharga borib yordamlashib borish, masalan ish chiqib qolganda yordamlashib borish. Agar qodir bo'lsangiz, moliyaviy jihatdan va moliyaviy jihatdan yordamga muhtoj bo'lib turgan bo'lsa, moliyaviy yordam berish va hokazo. Ya'ni uzoqda bo'lsangiz, safarda bo'lsangiz, hech bo'lmasa hol-ahvol so'rash bilan, hayitlarda yoki har zamonda masalan xat yuborib bo'lsa ham, gaplashib bo'lsa ham hol-ahvol so'rash va hokazo. Mana shu narsalar bilan nima qilinadi? Bu sizlar ham bog'lanib turibdi deyiladi. Mutlaqo xabar olmay ketsangiz, yillab xabar olmay ketsangizdan xabar olmay ketding, ko'rmay ketding deb tursa o'zi. Masalan, birinchi ko'rish bilanoq yo'qib ketding, xabar olmay ketding desangiz, demak siz xabar olmayapsiz, sizlar rahm qilmayapsiz degani. Demak, bu o'sha nimaga qarab, urfga qarab o'zgaradi. Amma huququl valad, tugatib qo'yamiz. Amma huququl valad fa'lam annahu lamma kanat ittiba'u tamilu ila al-valad lam yuhtaj ila ta'kid al-wasiy bih. Amma farzandlarni haqqiga kelsak, bilingki deyapti, o'zi inson tabiatan farzandiga moyil bo'lganligi uchun ularga shariatimiz ta'kidlab vasiyat qilib, bolalaringizni qaranglar, farzandlarga g'amxo'r bo'linglar deb o'tirmadi, ta'kidlab o'tirmadi. Inson o'zi tabiatan bolasiga qaraydi, boshqa qiladi. Farzandli bo'lgandiki, ko'pincha ota-onasini esdan chiqarib qo'yadi, shuning ko'proq ota-onaga yaxshilik qilish, ota-ona haqida ko'proq nima keldi. Ammo farzandga qaranglar, g'amxo'r bo'linglar, ularga yediringlar, ichiringlar deyapti. Uni aytsa aytmasa o'zi inson tabiatan qiladi, chunki tabiatan shu narsaga moyil inson. Shuning uchun shariat buni insonni o'zi nimasiga qo'yib berdi. Xuddi masalan, ba'zi narsalardan qaytardi. Masalan, aroq, zino, shunga o'xshagan narsalardan masalan ochiq qaytardi. Lekin shariat najosatdan yemaylar, kim najosat yesa falon had uriladi demadi. Chunki shart emas, u tabiatan bu narsadan qaytadi inson. Ya'ni u ko'rishi bilan jirkanadigan narsa, u harom o'zi. Xuddi aroq ham harom. Lekin aroqni ichsa 40 darra uriladi deb bu yoqda uni insonni tiyishga majbur qiladigan yoki tiyilishiga sabab bo'ladigan hadni belgilab qo'ydi aroqqa nisbatan. Chunki ba'zi kishilarning tabiati uni xohlaydi, tushaydi. Lekin mana bu najosatni, bu ham harom, bu ham harom, bu ham najos, bu ham najos. Lekin buni o'zi ko'rib oq, hidi boshqasi bilan o'zimga qarab inson jirkanganligi uchun shariat kim shu najosatni ichsa unga 40 darra uriladi deb o'tirmadi. To'g'ri, u narsa yo'q. Hozir aroq ichganga darra bor. Hozir najosat bir baul yoki bir najosat iste'mol qilganga darra urilmaydi. Lekin bu ham harom, bu ham harom ish qilgan bo'ladi. Faqat buni o'sha shariat nimasiga qo'yib berdi, inson tabiatiga qo'yib berdi. Aksi ham xuddi shunday. Ya'ni o'sha farzand masalasida inson tabiatan unga o'zi moyil bo'lgandan keyin farzandlarga qaranglar, e'tibor beringlar deb o'tirish hojati yo'q. Faqat hozir aytayaptiki, illa annahu qad yaglubu hawal walid lil walad. Otani farzandga bo'lgan muhabbati chegaradan chiqib, yatruk ta'limahu va ta'dibahu. Ta'lim bermay qo'yishi mumkin, odob bermay qo'yishi mumkin. Shuning uchun o'sha tarafga e'tibor berib, qu anfusakum ahlikum narodat. O'zingizlarni, ahlilarni do'zax o'tidan saqlanglar deb muhassirlar nima deyshgan? Ma'nahu allimuhum adibuhum. Ya'ni ahlilarga, farzandingizlarga ta'lim beringlar, odob beringlar. Ya'ni shu bilan ularni do'zax o'tidan saqlaysizlar. Ularni do'zax o'tidan saqlash hech kimning qo'lida emas, lekin shuni sababini qilish otaning qo'lida. Ya'ni ta'lim berish, odob berish va hokazo. Mana bu narsaga buyurildi, chunki ko'p aytganimizga yaxshi ko'rganidan bombotga turg'izaymi deydi-da, bunday qarab shirin uxlab yotganini ko'rib, turg'izishni o'rniga ko'rpanimda o'rtatdi, ayni yata qolsin deydi masana. O'sha yaxshi ko'rganidan bu. Yotaversin deydi, mayli hali yoki balog'at ketmagan deydi. Xullas, nimalar qiladi? Jamoatga chiqish bundan deganlar bor deydi, boshqa deydi. Xullas, masalan, turg'izmasdan chiqadi. Masalan, o'zi chiqsa ham, masalan, gohida farzandni turg'izmasligi mumkin. O'qish masalasi kelganda ham bas o'ynaydi desa hali yosh deydi, boshqa deydi, telefon so'rasa telefon berib qo'yaveradi, boshqa qiladi. Mana shunga endi shariatimiz e'tibor berib, yo'q ularni muhabbat chegaradan chiqib, masalan, ularga ta'lim bermaslik, odob bermaslik, olib bormaslik kerak. O'sha narsani shariat qo'y anfusakum ahlikum nar, o'zingizlarni ahli oilalaringizni, bola chaqalaringizni do'zax o'tidan saqlanglar dedi.
وينبغي للوالد أن يحسن اسم ابنه ويعق عنه، فإذا بلغ 7 سنين أمره بالصلاة، وختنه فإذا بلغ زوجه. إن أتانا فرزانت نسبة بعض حق لارنا بيان قلب أتيابتكي شرعي الاسم كويسان فرزانت قديابت إرتكونا كتبو غاندا كبشركت عرصت أويا لدي اسمنا كويماسان بالطواي تشواي يعني بالناس والناس يعني شرعي الاسم مشا الله تعالى يقول لك تسخر خلاديان عبد الله عبد الرحمن وهكذا مثلا يكفي عن بلا نسم لا رسخ بلا نسم لا ركاب شرعي الاسم لا كويسن ويعق عنه ونو نعم دا عقيق أخسن دا عقيق أنا أزن حكم لا رأى الله في كتاب لا رأى بيان قلنا فإذا بلغ 7 سنين أمره بالصلاة يتي أشكي يتكن دا نماز بيرسن ومن هنا بعض العلماء واجب تيدا يعني غير العلماء مستحب ديجان لكن تورا هو واجب يعني bolaga 7 yosh namoz o'qish vojib emas, lekin ota-onaga bolani buyurish vojib bo'ladi. Ota, namozingni o'qi, peshin o'qidingmi? Asr o'qidingmi? Yoki o'qib olgan deb masalan, tergab nima qilish? Ota-onaga endi vojib bo'ladi bu. Va xotanahu deyapti. Ya'ni 7 yoshga yetganda xatna qildiradi deyapti. Endi bu ayni 7 yoshda bo'lish shart emas, undan oldin bo'lishi ham mumkin. Xullas, balog'atga yetishdan oldin xatna qildirilishi kerak. Endi 7 yoshga yetguncha qildirgan bo'lishi yaxshi, chunki 7 yoshdan boshlab namozga buyuriladi. O'zi xatna qilishda asosiy sababi nima? O'sha xatna qilinmagan bolani o'sha avratida, olatida ba'zi nima, bavul yig'ilib qoladi. Najosat to'planib qoladi, u to'liq chiqib ketib qolmaydi. Agar o'sha xatna qilinmagan bo'lsa, bavul to'planib qoladi. Bu endi 7 yoshdan boshlab namozga buyuriladi. Namozga nima qilinadigan bo'lsa, uni tahorat o'tmaydi. Shuning uchun la yasihu لا تصح إمامة الأقلف ديش هذا أقلف دي قالوا شخط نقل مجان كشن إمامة درس ماس دي تقول ملا بلوات كتاب شخط نقل مجان بس هو نجاسة طول فقلا نامي ده بقول خجان ده بقول خب كده هذا شن شن يتي عشرة بس نماز كبير لدين يعش على وعد إنما خجان أفضل خط نقل درجانة علاج بس ونا عالدن كان شيء يرتب بس شن شن تيز بتفكيت هذا ديده دي عشرة واحد ديده لكن بلاغت كي يتكون شيء خمسة عند بلاغت كي تشد عالدن واجب بلا لأن بلاغت نماز واجب النماز صحيح بلوش شن xatna qildirish kerak bo'ladi, vojib bo'ladi. Undan oldin endi mustahab qaysi payt qilsa ham. Va idza balagha zawwajahu. Balog'at ketsa uylab qo'yadi. Uylantirish otaning zimmasidami? Ya balog'atga yetding, o'zingni aravangni o'zing tortdinglar. Qizni o'zing topyapsan, to'yni ham o'zing qildinglar. Masalan, ota mana menga uylandisi gohida yo'q dedi, men o'zim topganim bor dedi. Boshqa dedi, xo'p, bo'lmasa o'zing uylandisa. Ya ota to'y qilib berish kerakmi, uylantirib qo'yish kerakmi? Imkon bo'lsa uylantirish kerak deyishgan ulamolar. Ya'ni otaning zimmasidagi burch bu. Albatta bu yerda masalan farzand imkoni bo'lmasa, ya'ni farzand hali mustaqil bo'lib, o'zi bemalol ishlab pul topib uylanishga o'zining imkoni bo'lmasa, ota zimmasida bo'ladi. Ota qodir bo'lsa uylantirib qo'yish onani bu otaning zimmasida deydi. Ammo huququl mamluk, ammo qullarni insonning qo'l ostidagi qullari, cho'rilarini haqlariga kelsak, an yut'imahu va yaksuhu deyapti. Ya'ni uni yedirib ichirish. Ya'ni iloji boricha o'zi yegan taomdan yedirish, o'zi kiygan kiyimdan kiydirish. Mana bu olijanoblik. Va la yukallifuhu ma la yutiq. Uni toqatdan tashqari narsani unga yuklamaslik. U qul ekan deb turib eshikni ishlatmaysiz, o'zi eshikni ham o'zi toqatdan tashqari narsa yuklab bo'lmaydi o'zi. Bizda masalan eshikni ishlatish deydi-yu, o'sha eshakka ham javob beradi. Toqatdan tashqari narsa kim yuklasa yoki zulm qilsa javob beradi, u eshik ekan. Qul ham inson, masalan u ham bir inson, uni toqatdan tashqari yuklamanglar dedilar Rasululloh. Mabodo yuklasanglar, o'zinglar qarashinglar, o'zinglar yordam beringlar dedilar. Wala tukallifuhum ma la yutiqun. Wala yanzuru ilayhi bi'ayni al-izdira'. Unga bir mensimay qaramasin, past nazar bilan qaramasin quliga. Subhanalloh, ya'ni masalan o'sha Saudiyalarda buni ko'rdik, masalan boshqa mamlakatdan, Bangladeshdan yoki Pokistondan boshqa ishchilar kelib ishlaydi. Ular masalan qul emas, hur, lekin shu darajada muomala qiladiki, masalan gohida shu uyda boshqasida olib kelib ishchi bo'lsa yoki oddiy bir ishchi bo'lsa bir quldan battar muomala qiladi gohida. O'sha narsaga odob berilmaydi, masalan farzandlarga odob berilmaydi.
ularga xuddi bir quldek muomala qilib farzandlari ham asan albatta buni otasidan o'rnak oladi. Ana bu juda katta xato. La yanzur ilayhi bi'aynil izdiro deyapti. Unga hech qachon nima ko'z bilan qarab, u sizni qo'lingizda ishchi bo'lsa, o'sha uni otasi ham qaysidir mansabda o'tirib, borib ishga borib kelib qo'l qo'yayotgan bo'lsa ham, o'sha davlatni ishida ham bu ham bitta ishchi. To'g'ri, uni ishi bilan buni ishini farqi bor xolos, lekin bu ham ishchi baribir. O'sha davlatda uni ham o'zini boshlig'i bor, u ham kimgadir qaram o'zidan tepadagilarga. Va Alloh taolo holatni o'zgartirib, uni buni o'rniga, buni o'rniga qo'yib, vaqt o'tib holat o'zgarishi ham hech narsa emas. Va ya'fu an zallatihi. Xato qilib qo'ysa, nima qilsin deyapti, kechsin. Ko'pincha qul bo'lgandan keyin alamnog'isi keladi. Kechsin deyapti. Va yatazakkara inda zalika zalala nafsihi deyapti. Quli xato qilganda o'zini ham xatolarini o'ylab ko'rsin deyapti. Inson xatodan xoli bo'lmaydi. Fayafu roja'an ya'fu Allohu ta'ala. Alloh taolo meni xatomni kechsin degan umidda uni ham xatosini kechsin deyapti. Hammamizda xatomiz bor. Hozir uni bitta xatosi sababli uni ranjib, jerkib, masalan, kataklab, urib nima qilmasdan, o'sha narsaga o'tmasdan inson o'zi ham baribir albatta Alloh kechmasa xatomiz bilan Allohga yo'liqamiz. Hammamizda kamchilik bor. Alloh agar kechmasa, Alloh taolo ham shu xatomizga yarasha jazo beraman desa, og'ir holatda ko'ramiz. Endi Alloh taolo bizga kechirib muomala qilishini xohlasak, biz ham kechirimli bo'laylik. Ya'ni Alloh taoloni sifatlangan sifatlar bilan nima qilishga, o'sha bandaga loyiq bo'lgan sifatlarni sifatlanishga harakat qilish kerak bo'ladi. Shu bilan kifoyalanamiz. Subhanakallohumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. ابن الجوزي اتكنا كان لركي اول تلبيس ابليس على الناس صدهم عن العلم شيطاننا ابليسنا odamlarga qiladigan eng birinchi nayrangi ularni ilmdan to'sish nimaga لان العلم نور chunki ilm bu nur فاذا اطفأ مصابيحهم خبطهم في الظلم كيف شاء chunki mana shu chiroqni ularni o'chirsa shu nur qo'llarida bo'lmasa zulumatda xohlagandek adashtiradi keyin qorong'ilikda zulmatda qolgandek adashtiradi degan ekanlar.